Assalomu alaykum. Oldingi intervyularingizda shunaqa shogirdlarim bor, kuniga 400 bet kitob o'qiydi. Biz buni uddalay olmayapmiz. Shu haqida ozgina maslahat bering. Qanday qilib ulgurish mumkin? Otabek Rahmonov. Yaxshi savol beribdilar. Xo'p, birdan 400 betga chiqmas kerak. Bu zalga borib 400 kilolik toshni bir marta ko'taraman deb mayib bo'lib, ikkinchi marta qayta bormagandan yaxshiroq. Ya'ni sekin-astalik bilan odam o'zidagi yukni kuchaytirish kerak. Ya'ni birdan taqlid qilib biz ya'ni u joyda 400 bet kitob o'qingizlar demaganmiz. Inson o'zini solishtiradi-da, ya'ni uni muvaffaqiyati ham aslida nisbiy bo'ladi. Nisbiy xarakterga ega. Ya'ni men eng zo'rman degan odam doim yutqizadi. Chunki bu dunyoda sizdan bizdan zo'r odamlar juda ko'p. Biz shunchaki bayroqlardan birini sanab qo'ydikki, ya'ni siz xotirjam bo'lib qolmang. Hozirgi 40 bet, 50 bet kitob o'qishingiz, ehtimol 100 bet kitob o'qishingiz sizni xotirjam qilib qo'ymasinki, dunyoni boshqa chekkasida sizdan 4-5 barobar ko'p kitob o'qiydiganlar bor. Bu xoh insonni bir karyerasi jihatdan ham, ilmiy ishi jihatdan ham, topadigan puli, daromadi yoki qilayotgan yaxshiligi jihatdan ham odam o'zidan doim yaxshiroq, kuchliroq odamlar bilan raqobat qilish kerak. Raqobat emas, musobaqa qilish kerak. Men shu o'rinda aytib o'tmoqchi edim, O'zbekiston yoshlari bir-biriga raqobat qilmagani yaxshi. Bizning raqobatchilarimiz dunyoni boshqa davlatlarida Garvardda o'qiyotgandir, MIT'da o'qiyotgandir. Ular bilan raqobat qilishimiz kerak.